Assalomu alaykum, Said Akbar O'z kanalining ashaddiy obunachilari, YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Akalar, mollarni qaranglar. Xudo xolasa bir-biridan chiroyli bo'g'oz mollarimiz bor ekan. Xudo xolasa chiroyli qilib sizlarga yoritib berish maqsadida video съёмка larimizni boshladik, akalar. 2026-yil 23-iyul sanasida video съёмка larimizni olib o'tyapmiz, akalar. Xudo xolasa chiroyli holatda kech qorong'i tushmasdan съёмка larimizni qilib ekranga chiqarib qo'yamiz. Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani Saroydamiz, akalar. Shukrullo ukamizni mini mol fermasida, akalar. Xudo xolasa hafta kunini aytdik, число larimizni aytdik, manzilimizni aytdik. Endi Shukrulloga yuzlanamiz. Assalomu alaykum. Keling, va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Siz Siz? yaxshi kelib. Rahmat, Assalomu alaykum yaxshi. obunachilar, hammaga salom. Ozgina ozgina bo'g'izlarimiz bor. Bo'ldi. Qo'ldan kelgancha arzon qilib chiqarib Shukrullo. berishga harakat qilamiz. Bittadan laykda bosib turishadi. Tas tas lo'nda lo'nda. Ha. Haligi siz muncha deysiz, Yo'q, men yo'q. muncha deyman, o'ting Bo'ladigan deysiz. video qilamiz aka. Bo'ldi, baribir so'rab olaman. Ha, nima deyapti aka? Hozir Mashalloh deyapti-da. Akalar, birinchi holatda siz yana anaqasini metrdan ostini men ko'rsatib turaman. Bo'ldi. Akalar, osti holati zo'r, oyoq qo'li zo'r, kalla pachchasi xudo xolasa ideal holatda, kuragi nima? Buzov hali. Buzov kuragi, bo'yi endi. Muhim 1.20. Ha. 1.18 plus. Bo'ldi, 1.18 plus. 3 oylik bo'g'oz. 3 oylik bo'g'oz variantidan, ha? Uzilari bor. Oyoq qo'lni ko'rsatmaysiz? Ha? Ko'rsatmaymiz oyoq qo'lni. Ko'rsatamiz mana. Bo'ylari 1.18, 1.20, buzov holatda-chi, hop, bo'g'ozlig'i 3 oylik, hop, rangi qora, ostilari mashalloh deb qo'yasizlar. Mana, akalar. Voy, voy. Gap bo'lishi mumkin emas. Og'iz gardanlardan bahoda obunachilar o'ta zo'r ekan. Nima deyapti? Gap yo'q. Bo'ldi ekan. Ana shu ushlab turganingizni ozroq aytsangiz, pulni ham aytavering. Pulimi? Ya baylab qo'yib aytaman desangiz, baylab qo'yib olasiz. Yo'q, aytaveramiz. Tabi aytasiz. Qani, bismillahirrohmanirrohim. Bo'ldi, shunga 24 million 500 ming berishadi. 21 million? 24 million 500 ming. Ha, quloq. Buni qancha o'tibpas? O'zi yaxshi. 24 million Unajini ham 22 23 qo'yishyapti. Baroq o'tib oling. To'g'rimi? Ha, shunaqa. Ha. Voy, qarang molni. Bo'p, baylavering, hozir kelishamiz. 24 million 500 mingga mol yomon emas. Arziydi. Baylang jigar. Vaqt tomon bizni. 24 million 500 ming. Qancha o'tib berasiz? O'zingiz gapiring, keyin men gapiraman. Bo'ldi, 200 ming o'tib beraman. Yo, 200 ming bo'lsa, so'ra 25 million kam bor deymiz unda. Agar men 24 million 500 million menga 200 ming o'tib beradigan bo'lsangiz, 25 million qo'ying, jigar. Bo'ldi, mana 24 millionga uylarga yetib Bor. O'tib berasiz. Ikkinchisini ko'ravering. boradi. Vaqtiyar metrni uzatib bering oyog'ingizdan. 3 oylik bo'g'oz. Bu ham 3 oylik bo'g'oz. Voy, qarang. Oy, mashalloh. Oy, gap bo'lishi mumkin emas. Zo'r. Hali buzov. Oyog'ingizda metr. Endi yoribdi. 20. U ham Qancha ekan bo'y? Buni ham bo'y 1.20 1.18 bor. Buni 20 oshiqroqmi ekan? Buni 18 plus ekan. Ha, bo'ldi, bir xil ekan ikkalasi. Ha, bir xil. Ha, metrcha cho'zdirsak ham bo'ladimi? Ha, qarang. Uzunligini qarang. Keyin siz ko'rsatayım. Mashalloh. Zo'r ekan. Nima deysiz? Bunga 25 million berishadi. Ya anaqa gap qilmanglar. Ikkovi bir joyga ketdi 48 millionga. Qanchadan? 24 dan. Bo'ldi, 48 Mana million qarang. 500. Rangi qora. Ha. 3 oylik bo'g'oz. Ikkovi ham buzovmi? Ikkalasi ham. Nima u farqi Mana bor? endi yoribdi. Ya nima farqi bor? Bo'ldi, 48 million 500 mingga uylarga yetib borar Yo, ekan. 48 millionga Alloh xohlasa savdosini qilib berasiz. Bo'ldi, bor bor. Bor bor aka. Uka, ozgina qolsin, ha deng. Bo'ldi. Barakatli bo'lsin. Bo'ldi, baraka bo'lsin. Mashalloh. Kiyik shoxlari. Nima deyapti endi? Voy, qarang. Voy, Voy, qarang. zo'r ekan. Ostlarni olib qo'yaman. Voy, mashalloh deb. Qarang, qilt aytmaydi. O'ta zo'r. Shoxini qarang buni. Shoxini qarang. Chiroyliligini. Haligi Qirg'iziston швед порода mollarini shoxiga o'xshar ekan. 1.20. 1.20. Nima deymiz buni? Yengil aytamizmi buni ham? Buni yengil aytamiz. Qancha aytamiz? Bu 7 oylik bo'g'oz. 7 oylik bo'g'oz. 7 oylik bo'g'oz. Akalar, mana shu yerga bitta like. Hop. Pulimi? Puli. 20 million 500 ming berishadi, uylarga yetib boradi. Baland aytmadi. 7 oylik bo'g'oz. 20 million 500 mingga. 500 ming. So'ramayman desam, obunachilar xafa bo'ladi. 20 million 300 mingga vodiyga tashlab qo'yasiz, 1-2 so'm расход qilasiz, 1-2 so'm o'tib berasiz, sizga o'shanda sezdingiz qancha pul qolishini. Bor baraka. Bo'ldi. Bor baraka. Tushundingiz o'zi? Bu nima, suti bormi buni? Buni. Yo'q, bo'g'oz bu. Tuvay deb turibdimi? Tuvoy deb turibdi. Voy, mashalloh. Akalar, Bir ekan hafta cho'kib avvada bu qolibdi. tuvoy. Bo'ldi. Ostlani ko'ring. Ostlarini qaranglar. G'ash kelib turibdi o'zi hozir. Voy, mashalloh. O'ta yuvosh. Deb qo'yasizlar. Gap bo'lishi emas. Kuragi. 8 ta yo'q. Adashdimmi? 8 taga. Oching, oching. Oching. Obunachilarga bu realni kerak. Bo'ldi mana. Shuni ko'rsataman mana odamni. Bo'ldi. Hep biladi, hamma biladi. Ostlari oq yelin, rangi ola, o'zimizni jaydari, qo'l bola mollardan. Buni men gapirgan bilan shu mol, Ha, shu mol. shu mol. Tug'ay deb turgan varianti 8,5 oydan o'tgan, ha. Ha. Pulini gapiradigan 10 ekan. 15 kunda. Xudo xohlasa. Pulimi? Param tushib ketyapti. Ha. 28 million berishadi. Bo'lmaydi. Baland aytmadi. Baland. Shu bugun G'urumzo'ra bozorida 28 millionga ina bola tug'ilgani chiqib ketyapti-yu. Bo'ldi. 500 ming o'tib beraman, uylarga yetib boradi. 500 ming o'tib beraman. 27 million 500 ming. Boshqa so'rashmayman. Tuvoy deb turgan bo'g'oz. Ostlarni qarang buni. Yana bitta o'tasi bo'lmaydi. Yo'q, o'zi yaxshi aytdim. Ya, uni 30 32 million, 33 millionlik mol bo'ladi, bilaman. Lekin hozir 27,5 qimmat. Yo'q, do'ring. Yaxshi bo'ldi narxi. Soting, bitta 500 o'ting. Yo'q, 500 вообще olib ketadimi? Bitta 500 o'ting. Bo'ldi. 200 ming o'tib. Nima, sheringizga qaraysiz? Bo'ldi, 27 million, 27 million. Yo'q. Menga qarang, gap bitta. Gap bitta. 27 millionga agar ziyon qilsangiz, sotsangiz hani. Dastlab vodiyga so'rashmaydi, ha deng. Dastlabki qilib berasiz 27 millionga ziyon qilsangiz, aka deysiz, keyingi safar to'g'riladi. Bo'ldi, 27,5 ga 200 ming kam berishadi, uylarga Yo'q, yetib anaqa boradi. gap beradi. 27 million 300 qimmat. 27 millionga vodiyga dastlabki qilib berasiz. Nima baraka o'zingizdan chiqmadi, Ha, bo'ldi, boshqa bor baraka mana. Bo'ldi. Akalar, mol чётко bo'ldi narxi. Puli bo'shaydi. Ha, puli bo'shamaydi, foyda qiladi. Geraklar. Ro'barat. Birov nechi? Uri 25 plus. Nima bu? Bu ham tug'ib turganimi? Ha, 10 kunda tug'adi bu. Akalar, mana uni ko'rsatmasam bloger demanglar, akalar. Mana kalla boshlarni ko'rsatib qo'yay mana. Akalar, shoqamiz заказ ga. Tagilarni qarang. Omma seskasiga umuman gap bo'lishi mumkin. O'ta yuvosh bola. Вообще gap bo'lishi mumkin. Ana akalar. Shukurlarni molni maqtab ham bo'lmaydi, shart. Yetaveraymi? Yetalamay sig'mas ekan menga. Ha, bo'pti, yetalavер. Uzoqroq turib olarkanman. Ana akalar. Uzunligini qarang. Fonga shunday rasmga tushib olasiz, qo'yavering. Ana bo'lmasa. Gap yo'q. Bo'ldi, ukam, baylab ko'ring. Bog'lab ko'ring. Nima deymiz bu baquvvat molni? Pulimi? Ha. Puli yengil buni. Akalar, mana. Nima deymiz ukam buni? Puli 31 million 500 ming berishadi. Qo'lni qo'yib turing. Men bitta molni ko'rib olay. Bitta ko'rib ol. Ko'rib olay. Hurmatli obunachilar. Mol yaxshi, gavda boshlari hani. 31,5 million deyapsizmi? Ha. 31 million 500 ming berishadi, uylarga yetib boradi. Qo'lni bering. O'ting, anaqa Shukurullo oldi qochdi, gap kerak yo'q. 31,5 millionga 1 million o'tib berasizmi? Yo'q, unda. 30 million Baland 500. qo'yilmaydi o'zi. Yo'q, baland qo'ymaysiz. Siz O'zingiz ham bilaman. bilasiz. Yo'q, mana mollaringizni qo'ydingiz, tortishmadim uncha. Nima yaxshi qo'ydingiz, bilasiz. Har kuni bozorda Bo'ldi, 31 millionga uylarga yetib boradi. Bor baraka. Akalar, 31 million uylarga yetib boradi degan buni so'raverasizlar, akalar. Sekin telefon qilib, bo'ylari 125 plus. Shukurlar, nima bo'ldi bugunga? Bo'ldi. E, mana borang. Pul topar. Yana bor. Bir ikkita bor. Mana qarang. Gibrid. Kelajakda yaxshi sigir bo'ladi. Zo'r sigir bo'ladi. Nima deyapsiz buni? Bitta ko'tini menga surib bering. Bo'ldi. Ha? Bo'yi 90 mikan? Ha, 90 bo'ldi. O'lchamay qo'ring, 90 plus bu. Ha, 90 plus ekan. 90 Chakam bir biz metr. o'lchab yurgan bo'lamiz. Qo'lni bering. 90 plus 9 millionmi? Yo'q. Hazillar ekan. Qancha? 11 million ayri bor aka. 11 million ayri bor. Ayri bor. Bitta buzuq qo'yib ko'y. Chiroylashtirsin. 11 million emas, 10 million 700, 10 million 800 kam bor. Bitta chiroyli buzuq. Bo'ldi, 200 ming kam berish ayga yetib boradi. 10 million 800 ming so'm bu narsa. Hech qayerda yo'q bunaqa. Bunaqa narx. Nima bu? Bo'g'ozmi bu ham? 1,5 yil gumoni. Hop, sho'rlar ushlashing. Buqani qo'yib olaylik, olib kirib ko'ramiz. Buqani qo'yib olaylik, olib kirib ko'ramiz. Qancha buqa? Ena bola bu. Ye, ena bolami? Ha, ena bola. Ha, bo'ldi, unda enasini ham ko'rsatavering. Ena bola. Enasini bo'ylari 120, 128, 120. Hop, bolasi aylanaverma. Bolasini qarang. Bolani qarang. Kalla Oyoq boshlarni. qo'llarini qarang. Ena bola qo'yib beramizmi? Ena bola qo'yamiz. Qancha ena bola? Ena bola. Orqasidan bitta olaylik. 1,5 oylik gumoni bor, ha? Ha, bu qo'yib qo'ygan egasi. Hop, 1,5 oylik gumoni bor. Bu qatala bo'g'a yo'q. Bolasi ham normal buqa ekan. Ha, zo'r bu. Nima deysiz, Shukrullo? Qo'lni bering. 38 million berishadi bunga. Endi gapiring. 38 million. Ena bolaga Ha, ena bola. 38 million. Ha. Kami qancha? Kami bo'ldi, 500 ming o'tib beraman. Uylarga yetib Siz boradi. ikkita mol narx qo'yyapsiz. Alloh nasib qilsa 3 ta mol qo'yyapsiz. 150 mingdan pul o'tasizmi? Bo'ldi, boshqa so'rashmaydi. Mana 37 millionga uylarga yetib boradi. 37 millionga? Ha. Peki. 37 millionga bo'lyapti deyapsizmi? Bo'ldi. Nima Bitta gapiraman. Bitta gapiring. Ammo 200 ming gapirsangiz 37,5 million narx qo'yib qo'yaman. Bo'ldi, bitta gapiraman, umuman so'ramaysiz. Qani so'ramaydigan bo'lsa so'rama, men va'da bermayman. Bo'ldi, mana 36,5 million 500 mingga 36 million 500 mingga mana uylarga yetib boradi. 36 million 500 500 mingga mingga. Savdosi bor. Bor aka. Bo'ldi, olib kirib qo'ying. Akalar, mana like bosib qo'yasizlar, mana qaranglar aka. Bolani qaranglar, bolani o'zi ham bir dunyo olam. Ana akalar. Mashalloh. Agar Alloh nasib qilib ichida bo'lib qolsa, yaxshi foyda qiladi. Shukrlar tugadi. Akalar, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Videorolikimizni shu yerda yakunlaymiz. Tinch holatda keyingi videolarda zo'r holatda ko'rish hammamizga nasib qilsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.